Assalomu alaykum, do'stlar, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Bugungi rolikimizga, aziz yurtdoshlar, 8 qavatli yangi кирпич дом imizni 5 qavatida 72 kvadrat metr 3 xonali под ключ remontdan chiqib turgan joyimizni birga ko'rib tanishib ketamiz. Bu yerda ko'rib turganlaringiz Dehqon Market. Shu дом imiz ustida bo'ladi, aziz yurtdoshlar. Lokatsiyasi место Sando. Marshrut liniyamizda muammosi yo'q, o'tib turibdi ko'rib turganlaringizdek. Bu tarafa ketadigan bo'lsangizlar, Jarital, Urdu davlat universiteti. Bu tarafa ketadigan bo'lsangizlar, Sholkamata, Raycenter bozori bo'ladi, aziz yurtdoshlar. Bu yerga ketadigan bo'lsangizlar, Olimpiya stadioni bo'ladi. Hech narsasidan muammosi yo'q, dokument 100% tayyor, под ключ joyimiz, срочно sotib chiqdi, aziz yurtdoshlar. Birga ko'rib tanishib chiqamiz, qani ketdik esa. Liftlarimiz ham ishlab turibdi, ko'rib turganingizdek, 5-qavatga keldik. Girish eshiklari chiroyli eshiklardan ko'p ketdilar. Bismillah deb обзор imizni boshlaymiz, azizlar. Kirgan oyatlarimiz kafelar qilinib turibdi. Ko'rib tursa, dizaynidan ham zo'r chiroyli qilib qo'ydilar. Girish eshiklarimiz bo'ladi bu taraf. Eshiklar ham yaxshisidan qo'yib qo'ydilar, azizlar. Yana o'ng tarafimizda раковина miz. Kiyim bir qo'shasini ham kichkina qilib chiroyli qilib qo'ydilar. Свет larni ham zo'ridan qilib qo'ydilar, aziz yurtdoshlar. Bu tarafda zalimiz bo'ladi. Bir yandan shuni ko'rib tanishib ketaveramiz. Bu yoqda ikki bu yerda спальня, bu yerda kattalar спальня si, oshxonamiz, hojatxonasi, yuvinish xonasi, bir yandan ko'rib tanishaveramiz. Только bu yerda, aziz yurtdoshlar, yuvinish xonasi bilan hojatxonasi тёплый пол qilingan. Oyoq kiyimlarimiz kirganda kafelar qilingan. Akva radiatorlari, portretlar ham chiroylilardan qo'yib qo'ydilar. Yotoqxonasi eshiklari ham qimmatli eshiklardan qo'yib qo'ydilar, azizlar. Bu yerda раковина mizda зеркало larimizdan свет yonib o'chadiganlardan qo'yib qo'ydilar. Qanasa bir yandan ko'rib tanishaveramiz. Urganch shahrida Dehqon Marketni ustidagi дом imiz bo'ladi bu, azizlar. 3 xonali 72 kvadrat metr jihozlari bilan birga sotib chiqqan joyimiz. Stol stullarimiz 12 odamlik yotoqxonamizda. Televizor qo'yish место lari, televizorlarimiz, tumbalar hammasini qo'yib qo'ydilar. Joyimiz сквозной joy, aziz yurtdoshlar. Balkondan ega yotoqxonamiz yo'lni bo'yida живой gullarimiz, buralarimiz qo'yilgan. Konditsionerlar, потолок lar, gipsokardonlar, figuralar, освещения lar ham bir zo'r lyustralarni qo'yib qo'ydilar, azizlar. Oyoq telari laminat pol qilingan, gilamlar to'shalib turibdi, aziz yurtdoshlar. Светильник larni ham qo'yib, hamma narsasini buralar, hamma narsasini ahamiyat berib, chiroyli qilib tuzatilgan joyimiz. Aziz yurtdoshlar, 72 kvadrat metr, 3 xonali. Bu yerimiz детский спальня miz bo'ladi. Bu yerimiz ham laminat pollar, gilamlar to'shalgan. 3D обои lar qo'yib berilgan, azizlar. Мягкий bolalarning спальня si, akvaynalarimiz, подоконник, akvaradiatorlar, jalyuzalarimiz hamma narsasi bor. Lyustralarimiz, освещения lari отдельно berilgan, aziz yurtdoshlar. Mebellarimizni qarang, mebellarni ham shu uyimiz свет i поднос qilib, chiroyli qilib chiqarib qo'ydilar. Bolalarimiz uchun, dars tayyorlash uchun chiroyli kursilarni, ustallarni chiqarib qo'ydilar. Hamma narsasini ahamiyat berilgan, azizlar. Bu tarafda санузел i, bu yerimiz oyoq keladi. Стена lar, mira, kafelar qilinib turibdi, сушилка larimiz. Akvaradiatorlari, стеклянный душевой qilinib turibdi, смеситель lar ham zo'rdan qo'yib qo'ydilar, aziz yurtdoshlar. Bu yerda Aristona, ikki yuvish mashina, Ziflerniki, azizlar, yurtdoshlar, раковина si, зеркало larimiz hamma narsasi, освещения larni ham berib chiroyli qilib qo'ydilar. Eshiklarimiz ham hammasi 100% almashgan, chiroyli eshiklardan, qimmat eshiklardan qo'yib qo'ydilar. Bu tarafda hojatxonasi, bu yerimiz ham стена lar, oyoq tera kafelar qilingan, Koko firmasining unitazlari, освещения lari hamma narsasini alohida ahamiyat berib o'tilgan. Bog'chasi, maktab ham yaqin, yo'lni bo'yida mana shu liniyalarimiz to'xtamay turibdi, azizlar. Bu yerimiz kattadan спальня si, top toza mebellar hali yotilgan спальня larimiz emas bu, azizlar, yurtdoshlar. Светильник larimiz, lyustralarimiz ham zo'r, gipsokardondan figuralar, освещения larni berib, chiroyli pardalarni qo'yib, akvayna, akvaregistrlar hamma narsasi tayyor. Aziz yurtdoshlar, ayollarimiz uchun o'tirib, зеркало larimiz ham qo'yilgan, tumbalari, shkaflarni qarang, hammasi поднос свет uyini tushadigan mebellarimizni qo'yib qo'ydilar, azizlar. Ahamiyat berib ko'rasizlar buni. 72 kvadrat metrdagi kvartiramiz bo'ladi. Кухонный mebellarimizni, потолок urilgan установка larni chiroyli qilib qo'ydilar. Духовка si, gaz plita, вытяжка si, холодильник imiz, Ziflerniki, мойка miz zo'rdan qo'yib qo'ydilar. Фартук lar qilingan. Azizlar, bu yerda choy ichish uchun stol stullarimiz. Сквозной joyimiz, aziz yurtdoshlar, ikki balkonga ega. Narxini keladigan bo'lsak, narx ham zo'r narxda, aziz yurtdoshlar. Lokatsiyasini yana bir o'tib ketamiz. Urganch shahrinda Dehqon marketning ustida 8 qavatlik yangi кирпичный дом imizni 5 qavatida 3 xonali, 72 kvadrat metr bo'lgan jihozlar bilan birga sotib chiqqan kvartiramizning narxi 72 ming dollar, aziz yurtdoshlar. Kelib ko'rib, kelishib, qaytib beradigan narxda, aziz yurtdoshlar. Kimda kim ishini joy ko'tarib bergan bo'lsa, ekranda nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Aziz yurtdoshlar, shu joyimiz uchun layk, подписка ayamini bosib qo'yinglar. Kanalimizga obuna bo'lmasangiz, obuna bo'linglar. Yaxshi, arzon narxda joylarni chiqarishga harakat qilamiz. Hamma shunday joylar nasib bo'lsin degan holda xayrlashib qolamiz, aziz yurtdoshlar. Sog' bo'ling, omon bo'ling.